Assalomu alaykum, kamina Ulug'bek Qolmedimman va bu meni YouTube rasmiy sahifam. Azizlar, 1.5 yil davomida barchangiz xonadoningizga yaxshi kayfiyat bilan mehmon bo'lgan Xerox ko'rsatuvini biz tiklash arafasidamiz. Siz bilgan Mohirbek Fayzullayev, Ulug'bek Xoliqjonov hamda Mirzabek Xolmedov, Umida Mirhamidova va mani oldimda birga turib, xalqimizni ko'nglidan joy olmoqchimisiz? Aktyorlikka qiziqasizmi? Unda siz Ulug'bek Xolmedov rasmiy sahifamga direkt orqali murojaat qilsangiz, biz albatta sizlar bilan bog'lanamiz. Biz bilan turib, xalqimizni ko'nglidan joy olishingiz mumkin bo'ladi. Xerox bu zamonaviy taqlid san'ati.